Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun Hilol nashriyoti matbuotining asosiy do'konlarining birining yonida turibmiz. Hozir siz ko'rib turgan bu navbat aslida navbat emas. Biz shunday ta'riflagan bo'lardik. Bu xalqimizning Qur'oni Karimga bo'lgan muhabbatini namoyishi desak to'g'riroq bo'lardi. 2018-yil 5-iyul kuni Hilol nashriyoti matbuot tomonidan Qur'oni Karim mushaf sharifi sotuvga chiqarildi. Ayni paytda jonli navbatni ko'rishingiz mumkin. Jazirama issiq bo'lishiga qaramasdan navbat olganlar sabr bilan o'z navbatlarini kutishmoqda. Xarid qilib bo'lgan do'stlarimiz quvonch bilan Qur'oni Karim mushaf sharifini ko'tarib uylariga qaytishmoqda. Yaxshimisiz? Siz charchamayapsizmi? Qayerdan keldingiz? Farg'ona. Ismingiz nima? Olimxon. Nechinchi bo'chirtka yozildingiz? 2489. Olib qarang. Hozir qarang. Mana. 2489-bo'chirtda. Hozir nechinchi bo'chirt ketayotganligini bilasizmi? 900. O'zingiz uchunmi yoki kimgadir hadya qilmoqchimisiz? Yo'q, yo'q, o'zim uchun. O'zingiz uchun sotib olyapsiz-a? Rahmat. Sog' bo'ling, sizga. Assalomu alaykum. Issiq qiynalmayapsizlarmi? O'chitga yozilganmisiz navbatga? Nechinchiga? 1500. 1500-i? Hozir nechinchi o'chirib ketayotganligini bilasizmi? 970. 900-i? 70. 70, ha? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayerdan keldingiz? Biz Toshkentdanmiz. Toshkent. Qaysi tumandan? Mirobotdan. Mirobot tumanidan, ha? Xarid qildingizmi? Xarid qilmadingizmi? Yo'q, endi Xudo xolasa turimizda sotib olsak, Xudo xolasa o'qiymiz. Kim uchun sotib olmoqchisiz? O'zim uchun. O'zingiz uchun o'qiysiz? Xudo xolasa. O'rganib? Xudo xolasa. Hammaga endi niyat qilaman, hamma shunaqa olib o'qisin deb. Arabchani o'rgansin deyman. Sog' deyishlik. Bu narxi qoniqtiryaptimi? Yo'q, qoniqtirmayapti. 31 ming so'm. Demak, har bitta kishi sotib olish uchun imkoniyati yetarli. Imkoniyati yetar. Hammaga yaxshilik qilib berishyapti. Mana savob ish bo'lyapti. Qancha odam foydalanadi hozir shu kitobdan. Rahmat prezidentimizga. Sog' bo'lsinlar. Allohimiz yurtimiz tinch bo'lsin. Hammamdan Allohning o'ylagan niyatlarimiz bo'lsin. Prezidentimizdan ham umrlar uzoq bo'lsin. Shunchalik xayrli ishlar qilyaptilar. Omadlarini bersin, farzandlarining rohatini ko'rsinlar. Hamma farzandlarining rohatini ko'rsin. Alloh akbar. Qayerdan keldingiz ona? Biz Samarqanddan kelyapmiz. Samarqanddan keldingiz. Uzr, lekin xarid qilganga o'xshayapsiz. Ha, bitta oldik. Er-xotin ikkalamiz kelganda ichib olgan bir. Hozir endi navbatimiz yana olamiz bittamiz. Ha, demak, hozir turmush o'rtog'ingiz oladi. Bitta oldik, ha. Navbatimni endi men kiraman hozir. Bitta yetmaydimi? Ballarim 5 ta o'g'lim bor, hammasiga bitta bitta olib beraman deb niyat qilib kelgandim. Bir kishiga bitta berar ekan bular, ikkita yo'q ekan. Siz nimaga o'chirtlaringiz har xil bo'lib qoldi navbatlar? Ha, navbat har xil bo'lib qoldi-da. Mana buni o'chirib berganda boshqa boshqalarga berib yuboribdi. Ha, ha. Ikkiga o'rtada tafovut bo'lib qolgan-a? Shuna qilib qoldi. Bo'pti, ishlaring omad bo'lsin, sog' bo'ling. Osmonda qidalmayapsizlar? Yo'q, yaxshi sharoitli, yaxshi sulob deb qo'ygan mana. Sharoitli, yaxshi. Nechinchi o'chirib qo'yib yozildingiz? 1800. Ayni paytda qaysi o'chirib ketayotganini bilmaysizmi bir? 1000-chi, demak hali 800 ta bor-a. Issiqda qiynalib qolmadingiz? Yo'q, yaxshi. Mana sharoit sulab bor. Qiynalishga arziydi. Kitobni olishga biz Chinozdan kelganmiz. Chinozdan, ha? Soat nechida keldingiz? 7 da kelganmiz. 3.5 soat bo'ldi kelganimizga. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad hazratlarining qaysi kitoblarini o'qigansiz? Tafsiri Hilolda 6 musoda chiqqani bor. Aha. Uni o'qigansiz. O sharoit yaxshi berganiga mana yaxshi mana. O'zbekistonda chiqargani mana hozir oldim. Qayerda Arabistondan kelarmi bu Qur'on? O'zbekistonda nashrga berdim mana Qur'onni. Birinchi marta chiqishi edi Qur'on.
Arapça anakası. Doğru mu? Nusha. Nusha. Şimdi bunun cevabını bana kursan mısın? Hemen bana gir. Aynen şimdi. Köyde bir satı kursayım. Anca adamla bana. 4000-5000 adam var o sütta. Ama kitabı bu kitabı da kalırsın. İnşallah. İnşallah. Narkı siz konaktır yaptın mı? Niye konaktır mı? 10 bara var arzan kutu kalırsın. 300 bin yemez mi? 31 bin. 31 bin. Kötü rakam. Sadece ne geldi? Sadece yarımda geldi. Neçinci nöbet geldi? 1991 geldi. 1991 geldi. 7 yarımda geldi. 7 yarımda geldi. Sabri ile kutuğumuzu. Hayır. 1-2 saat mez. 100 gün küpüş geliyorsa kutuğum. Müslüman adam sabri ile başlıyor. Başım selam, selam selam. Siz de kinal mıyam selam? Çanka kapsıla şekil ya. Uçuk nabet ki az değil lan? Neçin çıkıyor? 1950 tur. Siz ki? 3649.